Bo'ldi, tugat. Ey do'st, mandan ahvol so'ramay, qayg'uli ko'zlarimga qaramay. Klip haqidagi fikrlaringiz? Klip haqidagi fikrim yaxshi. Jamoa yaxshi yig'ildik. Qo'shiq ham yoqdi. Hammasi zo'r bo'ldi. Operatorlarga ham rahmat. Shaptir. Klip yaxshi bo'ldi. Menda birinchisi bo'lgani uchun ozgina hayajon ham bo'ldi. Lekin yaxshi. Jamoa ham zo'r. Maza qildim. Endi ozgina rol ijro etgan bo'lsam ham, lekin o'zim uchun katta taassurotlarni oldim. Yaxshi bo'ldi. O'sha tomonlik. O'ylayapsiz. Klip haqida fikrim zo'r. Menga juda ham yoqdi. O'zim o'ynagan obrazim ham. Ko'pchilikdan eshitdim. Bu narsa ko'pchilikga ham yoqdi. Kommentariyalarni o'qib chiqdim, hammasini eramasdan. Kommentariyada ham yomon so'zlar yo'q. Bundan xursandman. To'g'ri, rolim yomon bo'ldi. Yomon qiz rolini o'ynadim. O'zi hayotda unaqa emasman. Lekin shunaqa rol berilgan ekan, men nima deyman endi. Klip olish jarayonidagi qiziqarli voqealar. Klipdagi qiziq voqealar o'sha yumshoq o'yinchoqni otgan joyim. 1 2 3 2 3 2 3 2 3 Ana ayiqcha jicha nima deydi? Dangasroq ekan, aytgan joyimizga bir marta tushmadi. 5-6 marta otdik. Faqat orqasi bilan tushib qoldi. To'g'riladik, lekin hammasi yaxshi bo'ldi. Klipdagi bo'lgan qiziqarli jarayonlar Muhammad aka bilan yuzma-yuz turganimiz edi. Bilmagan gapirgan gaplari. O'shancha ko'p kulyapurdim. Lekin u joylarni olmadilar, yaxshi ham. Qiynadim deya olmayman lekin. Ya'ni bilmayman, qiynadim deya. Nima bo'ldi aka klipdagi qiziqarli? Sizga savollar aka. Klipdagi qiziqarli jarayonlar shu asli kulishganlarimiz, pastdagi ikkinchi kadr ortidagi kulishganlarimiz, partnyorimiz ham ajoyib qiz ekan. Birinchisida qiyin bo'ldi, endi kulishib borib, lekin yaxshi bo'ldi. O'ziz o'ynagan rolingizdagi qiynalgan joyingiz.